O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi hamda innovatsion rivojlanish vazirligi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Ushbu nufuzli tadbir so'z xalqaro forumi doirasida amalga oshirildi. Bu haqda batafsil navbatdagi reportajimizda. O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi tomonidan yurtimiz media makonida so'z mas'uliyatini oshirish, so'z latofati va imkoniyatlarini ko'rsatish maqsadida so'z xalqaro forumi start oldi. Dastlabki kun so'z latofati mavzusidagi xalqaro press-klub yig'ilishi bilan boshlandi. Bu oddiy bir navbatdagi tadbirlardan biri emas. Maqolalardan bu yerda bugun ko'p olimlar bo'lsa va mana hozir Telegram orqali murojaat qilyapmiz. Mana shunday tadbirlar aslida faqat o'zbek tili kuni 21 yoki 23 kun mana bugunga o'xshab kunlar bo'lish kerak emas. Bu har kuni bo'lish kerak. So'z har bir odamning boyligi hisoblanadi. Xalqimiz tafakkurining tiniq ko'zgusi. Xazinasi bo'lgan o'zbek tilini asrab avaylash va rivojlantirish bugungi kunning eng sharafli vazifalaridan biri ekanligi ta'kidlandi. Yig'ilganlar so'z latofati bilan birga uning so'nggi vaqtlardagi talofati, e'tibordan chetda qolayotgan jihatlariga ham alohida to'xtaldi. Lekin afsuski, bugungi kelib so'zni qadrsizlanayotgan biz nimamiz? Shu qadrsizlanayotgan davrga to'g'ri kelyapmiz. Bugün xohlagan jamiyatga tilini o'rganaylik, uni adabiyotini o'rganaylik, boshqa qilaylik. So'zning qadri avvalgi davrlardagi qadrlanayotgani yo'q. Kunning ikkinchi yarmi. O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi hamda unga a'zo nodavlat telekanallar mas'ullari innovatsion rivojlanish vazirligida jam bo'lishdi. Maqsad hamkorlik memorandumini imzolash. Memorandum doirasida assotsiatsiyaga a'zo telekanallarda vazirlik bilan hamkorlikda ilmiy innovatsion faoliyatga bag'ishlangan ko'rsatuvlar, O'zbekistonning xalqaro miqyosdagi nufuzini yanada oshirishga qaratilgan, tizimda erishilayotgan yutuqlari to'g'risida taqdim etilgan materiallarni efirga uzatish ko'zda tutilgan. Innovatsiyalar, ilm, fan va texnologiya xalqimizga oddiy sodda tillarda yetkazib berishni maqsad qilgan ishlarni rejalashtirilgan. Shu memorandumimiz orqali shu ishlarga qo'l urmoqchimiz va bu bilan O'zbekistonda yaratilayotgan yangi kashfiyotlar, ilmiy natijalar, shu bilan birga yoshlarimiz tomonidan ko'rsatilayotgan tashabbuslar va O'zbekistonni kelajakdagi iqtisodiyoti uchun juda ham muhim bo'lgan yangi qadamlarni hammasini oddiy va sodda tilda shu xalqimizni barcha qatlamiga yetkazib berish. Bundan tashqari assotsiatsiyaga a'zo telekanallarda turli xil intellektual ko'rsatuvlar va radio eshittirishlarni yo'lga qo'yish, ilmiy va innovatsion loyihalarni amalga oshirishda investitsiyalarni jalb etish maqsadida turli xil media loyihalar ishlab chiqishda media hamkorlikni amalga oshirish belgilangan. Imzolangan memorandumimiz bu nodavlat kanallarida yangi kontentni yaratishga qaratilgan. Masalan, innovatsiya vazirligini bugungi o'sha dasturlarini yoritish va bilasizlar, bu o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bugun biz yoshlarimizga fizika, kimyo, algebra, geometriya va tabiiy fanlar, shu fanlar bo'yicha ko'p ishlar qilinyapti. Bizning maqsadimiz nodavlat kanallarida boshqa ko'rsatuvlar bilan bir qatorda mana bolalarimizni rivojlanishga, bolalarimiz haqiqatan ham 3-chi sinfdan sari yetaklashga yordam beradigan dasturlar yaratish. Bugun o'z ishini boshlagan xalqaro forum 27 oktyabrga qadar davom etadi. Unda Yaponiya, Koreya, Rossiya, Turkiya, Xitoy, Tojikiston, Qirg'iziston, Isroil davlatlaridan xalqaro ekspertlar qatnashishi kutilmoqda. Toshkent, Samarqand, Farg'onada o'tkaziladigan mazkur milliy forum albatta o'z ahamiyati bilan milliy mediada yangi loyihalarni rivojlantirish va shakllantirish uchun turtki bo'ladi. Bekzod Abdusamadov, Sanjar Shermuhammadov, Zamon informatsion dasturi uchun.